Birinchi raqamli valyuta kurslari kanaliga xush kelibsiz. Bugun 26 fevral 2026-yil sanasida O'zbek so'mining valyuta kurslari bilan tanishib chiqamiz. AQSh dollari 50 so'm 58 tiyinga tushdi. 1 AQSh dollari 12.137 so'm 10 tiyin bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 1.213.710 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollari 0.1% ga oshdi. Yevro 59 so'm 63 tiyinga tushdi. 1 yevro 14.307 so'm 21 tiyin bo'ldi. Endi 100 yevro 1.430.721 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda yevro 0.8% ga tushdi. Rossiya rubli 56 tiyinga tushdi. 1 Rossiya rubli 158 so'm 53 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Rossiya rubli 158.560 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Rossiya rubli 0.0% ga oshdi. Xitoy yuani 4 so'm 50 tiyinga tushdi. 1 Xitoy yuani 1767 so'm 4 tiyin bo'ldi. Endi 1000 Xitoy yuani 1.767.040 so'm bo'ldi. Oxirgi oyda Xitoy yuani 1.3% ga oshdi. AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 5 kopeykaga tushdi. 1 AQSh dollari 76 Rossiya rubli 56 kopeyka bo'ldi. Endi 100 AQSh dollari 7656 Rossiya rubli 3 kopeyka bo'ldi. Oxirgi oyda AQSh dollarining Rossiya rubliga nisbatan kursi 0.1% ga oshdi. Ertaga yangi kurslar bilan uchrashguncha like bosib obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqchani bossangiz video chiqishi bilan sizga xabar beraman. Kuningiz xayrli bo'lsin.